aqsh fazoviy tadqiqotlar agentligi nasa mars tomon navbatdagi tadqiqotchi robotni u'chirishga hozirlik ko'rmoqda joriy yil davomida qator boshqa davlatlar ham o'z apparatini uchiradi amerika ovozi kaliforniyadagi laboratoriyada bo'lib yangi marsoxod bilan tanishdi mana bu marsoxod qizil planetada maxsus missiyani amalga oshiradi missiya juda qiziqarli marsda hayot alomatlarini topishga qaratilgan fazo muhandisi diana truxilyo marsoxodning kiber qo'li uchun javobgar mashina ana shu qo'l yordamida mars tuprog'idan namuna oladi ularni tajribadan o'tkazadi va hayot alomatlarini aniqlaydi marsni chuqurroq o'rganib unda suv va kislorod mavjud yoki yo'qligini aniqlamoqchimiz

raketa marsdan ikki ming metr masofada mashinani uloqtiradi marsoxod parashyut bilan planeta tomon soatiga uch yuz yigirma kilometr tezlikda harakatlanadi uning maqsadi mashina tezligini pasaytirib marsga xavfsiz qo'nishni ta'minlashdan iborat parvoz tizimlari menejeriga ko'ra mazkur missiya to'plagan namuna va tadqiqot natijalarini kelajakda yerga olib keladigan yana bir mashina ixtiro qilinadi marsoxod uchun bu borsa kelmas manzil biroq u uzoq yillar ilmiy kashfiyotlarga xizmat qiladi ayni damda marsoxod florida shtatidagi Kennedy fazo markazida yakuniy sozlash bosqichida ishlar rejadagidek amalga oshsa marsoxod 2020 yilning iyul oyida fazoga olib chiqiladi mashina 2021 yilning fevral oyida mars yuzasiga qo'nishi mumkin bo'ladi dilshod asadullayev amerika ovozi uchun